bugünkü kahramanlarımız elektrik sahasında faaliyet yürütüyorken yurttaşlarımız buluşadı. Teplo elektrostansa kurul yaptı bir yerde. Gazga moslangan. 4 ayda meni vizam kolumda bo'lgan. Men bilan teng topshirgan oshnamni vizasi mendan 1 oydan keyin chiqdi. Shunaqa holat bo'ldimi kelganingizdan beri biror marta pulingizga yo bermagan yoki chala bergan holat bo'ldimi? Hech nima qila olmaydi, qo'lidan kelmaydi-yu. Yo'q, firma tomonidan berilgan bespulatni. Hamma sharoitlari bor. Endi palyakchalab gapiryapti, nimalardir ketyapti men. Shu bitta nu tomoni bor, beyda tili bizga sal uzoqroq. Masalan, bit o'zingiz deylik, bir oyda qancha rasxod qilasiz? Kabellar yotkiziladi, kabellarni podключить qilinadi. Endi avvalo qurilish sohasiga keladigan bo'lsa, birinchi o'rinda chertyoj deyiladi. Ko'zimga mana narsa kirib ketib qoldi. Biz bolgarka ham ishlatib turamiz, yo'q. Ularni qo'pol qilib aytganda, tillakoniga borib qo'ysangiz ham ularda bor. 1600 dan oshiq odam ishlaydi. Bitta obyektda. Bu yevropaliklarning ishi biz uchun ish emas. Assalomu alaykum. Aka xormang. Charchamayapsizmi? U yerda shlifovka svarchilarga yordamchi. O'rgansa keyin qaysi soha bilan kelishdan qat'iy nazar, aks sohani sal yurakdan o'rganish kerak. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Salomatmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Bugungi suhbatimiz Polshaning Grifinyo shahrida ishlayotgan yurtdoshlarimiz bilan bo'ladi. Grifinyo bu Shetsindan uzoq bo'lmagan shaharcha. Shetsin o'zi qayerda deb so'rovchilar uchun shu Grifinyo yonida. Xullas, bugungi qahramonlarimiz elektrik sohasida faoliyat yuritayotgan yurtdoshlarimiz bo'lishadi. Xudo xohlasa mana Baxtiyor bizni kutib olishdi. Hozir ularni yashash sharoitlari bilan tanishib va ichkaridagi qolgan hamyurtlarimiz bilan suhbatni boshlaymiz. Baxtiyor, tayyormisiz? Tayyorman. Sekin bizga bo'lmasam domni ko'rsatasiz avval. Bo'ladi. Marhamat. Ko'rib turganlaringizdek, mana shu binoni birinchi qavatida firma bulaga yotoqxona berishgan. Mana shu yerda bu firma tomonidan berilgan yoki o'zlaringiz nima qilasizlar? Yo'q, firma tomonidan berilgan bespulatni. Hamma sharoitlari bor. Sizlar to'lamaysizlar bunga pul. Yo'q, biz pul to'lamaymiz. Bunda juda yaxshi bo'ladi. Bespulatni berilgan. Hozir ichkariga kirib, kvartirani sharoitlari bilan tanishamiz. Keyin suhbatimizni ichkarida davom ettiramiz. Domofonlar o'rnatilgan. Qani bismillah. Ichkariga kirdik mana. Sekin bir boshdan bizga yotoqxonani tanishtirsangiz. Marhamat, kiringlar. Bu yoq zal ekan-a. To'g'ri xonali uyda. Assalomu alaykum. Yashaymiz. Mana shunaqa sharoitlar. Bu yer zal, televizor bor. Hamma kerak narsalar bor. Jihozlar yetarli. Boshqa xonalarni ham ko'rsak bo'ladimi? Bo'ladi. Xo'p. Kiyim shkaf. Bu yerda ham yotoqxona bor ekan. Sanuzellar. Mana kvartiraning yana bir xonasi. Sharoitlar. Sharoitlari yaxshi. Hamma kerakli jihozlar, mebellar bor. Qani, bu yoq kuxniya shekilli-a? Kuxniya, oshxona. Assalomu alaykum. Aka, xormang. Charchamayapsizmi? Rahmat, Alloh kechir. Ana. Akamiz mana obyektga tayyorgarlik. Endi gazni shuruv turib, o'qotib. Ha, yaxshi. Dam olish kunida. Yaxshi zot chiqib qo'yib bersin aka. Zal. Zalda kutamiz sizni xudo xolasa. Xudo xolasa. Suhbatga aka. Xo'p, rahmat. Sog' bo'ling. Endi hangarlarning hammasini bitta joyga yig'ib, suhbatni tashkillaymiz bo'lsa. Bo'ladi. Qani ketdik. Akalar, assalomu alaykum yana bir bor. Birinchi sizlar bilan tanishib olamiz. Qayerdan ismingiz? Meni ismim Sodiqjon. O'zim Namangan viloyati, Uchqo'rg'on tumanidanman. Namangan, Uchqo'rg'ondan. Sizchi aka? Meni ismim Faxriddin, Samarqand shahridanman. Samarqand shahridan. Siz? Farg'onadan ismim Hamidulloh. Farg'onadan Hamidulloh, Baxtiyor. Mana Farg'onadanman. Farg'onadan. Ismim Baxtiyor.
Saidjon Farg'onadan. Tanishganimdan xursandman. Avvalo rahmat sizlarga, ozgina vaqtlarni ajratib, dam olish kuni ozgina bezovta qilamiz sizlarni. Tashrifimizdan maqsad, sabab shu ish joylaringizni, sharoit haqida ozgina ma'lumot bersak, ya'ni endi kelmoqchi bo'lgan yoki Polshada yurib ish izlayotgan odamlar uchun bir manfaatli suhbat bo'ladi deb o'ylayman. Xo'p, Polshada qachondan beri Polshadasiz? Necha yil bo'ldi kelganingizga? Men 2022 yili sentyabr oyidan beri Polshadaman. Bir yildan oshib qoldi. Bir yildan oshdi. Birinchi kelgan ish joyi shumi yoki boshqa joyda ishlaganmi deysiz? Polshada boshqa joyda ishladingizmi? Oldin Polshaning Katowice shahrida boshqa firmada ishlaganman. Nima qilganingiz u yerda agar sir bo'lmasa? Elektromontaj. Qurilish sohasida. Qurilish sohasida elektromontajlik. Ish almashtirishga sabab nima bo'ldi? Nima sababdan u ishdan ketdingiz, bu yoqqa keldingiz? Endi hamma narsa borib iqtisodga taqaladi bu dunyoda. Shuning uchun bu yoqda sal manfaatliroq ish. Oylik tomonidan, sharoit tomonidan, har tomonlama manfaatliroqligi uchun bu yoqqa taklif qilishdi tanishlar, sheriklar taklif qilishdi, keyin bu yoqqa o'tdim. Hozirgi ish joyi sizga yoqyapti? Hozirgi ish joyim yoqyapti. Hammasi yaxshi. Agar siz kelganingizga qancha bo'ldi Polshaga? Men kelganimga 8 oy bo'ldi aka. Polshaga may oyi keldim. To'g'ri shu firmaga keldingizmi siz? Yo'q, men ham Katowicedagi firmaga keldim. Bitta joyga kelganmiz. Har bir joyga kelganmiz. Qurilish sohasida ishlardik. Keyin bu sohada bir yil o'tdik. Bu firmaga ham birga kelibsizlar shekilli-da, masalan? Ha, birga o'tdik. Yaxshi. Hamidulloh, qanchadan beri siz Polshadasiz? Polshada 1,5 yil bo'ldi. Telefonni yaqinroq tutib qoling. 1,5 yil bo'lib qoldi aka. 1,5 yil bo'ldi. Bu birinchi ish joyingizmi sizga ham? Yo'q, 3-chi ish joyim bo'ladi. 2 marta ish almashtirdingiz. 2 marta ish almashtirganman. Avval nima ishlar qildingiz? Ish almashtirishga sabab nima bo'ldi? Birinchi kelgan joyimga vizam o'sha yerga chiqqan. Kelganman, ishlaganman. To'g'risini aytsa, hammasi yaxshi edi, yomon emas. Avvalambor do'stimiz bor, u bola bizga yordam bergan Akbar ismlari. Vizani olishimga. Keyin o'zimni soham basligi uchun men ishimni alishtirgan. Nima ish edi u yerda? U yerda shlifovka, svarchilarga yordamchi. Yordamchi vazifasini bajargan. O'zi mutaxassisligingiz elektrik. Elektrik mutaxassisligi. Keyin ikkinchi ishxonaga o'tganman, u yerga o'tishdan maqsad oylik 7 ham aslini olib qaraganda 1 zlot farqi bordi xolos. Bir zlot uchun o'tmaganman, u yerda sertifikat olganman. Elektrikdan sertifikat beradi, batta O'zbekistonda diplomlari o'tmaydi. U sertifikatni olganimdan keyin balantroq oylik ish chiqdi, ya'ni bu yerga keldim. Vatga keldim, hozirda elektrik bo'lib ishlayman. Sertifikatni olish uchun o'qidingizmi yoki qancha muddat ketdi, to'lovlar qanaqa bo'ldi? Buni firma yordam berdi. Firma yordam berdi, ya'ni birinchi ochiqda polyak tilida bo'ladi. Ukrainlar yordam berdi, perevodchilik qilishdi, boshqa qilishdi. Testlar bo'ladi, testlarni yechasiz. Unga firma to'lov qilgan. Unisidan meni xabarim yo'q. Rasxodlarini bilmaysiz, lekin vaqt jihatidan qancha bo'ldi o'qishi yoki bitta borib qachondir imtihon topshirilgan xolos? Bir marta borildi, bir marta imtihon topshirildi, shu bilan 3 oy ichida oldim. Qo'limga tegdi. Elektrik degan. Sertifikat. 5 yillik sertifikat. 5 yillik. Juda yaxshi. Baxtiyor, sizga qancha bo'ldi kelganingizga? Men Polshada yangiman. Kelganimga 4 oy bo'ldi. Bu 3-chi firma ishlatgan. 4 oy ichida 3ta firma yo'q. Qoyili. Agar odam izlanish kerak deb o'ylayman. Boshqa firmalarni ham ko'rib, o'ziga ma'qulini tanlash kerak deb o'ylayman. Yaxshi. Sabab nima edi ish almashtirishga? Nima bo'ldi? Keyin u paytda endi yozda keldim, pasti hozir havo sovidi, hammamizga ma'lum. U eski ishxonalarim tashqarida edi. Nima ish edi, qurilishmi? Temir yo'l qurilishi edi. Shu sababdan keyin Hamidulloh aka meni taklif qildi, shu ishxonaga taklif qildi. Kelgan oyligi ham meni qoniqtirdi. U yerdan ko'ra ko'pda hozir bu yerda. U eski ishda temir yo'lda necha pul oylik olardingiz? Soatiga. Birinchi firmamda 20-21 zlot olardim. Kelganga ikkinchi firmamda 24-25 shunaqa. Hozir necha pul? Hozirgi kunda ham 25, lekin o'sish nimasi bor. Povishenie bo'ladi ish joyida. Hamidulloh,
tushunishimcha bolalarni siz yiqqansiz bu yerga. Telefonni bering. Ha, men yiqqanman. Ha, ish haqida bir batafsilroq ma'lumot bering. Nimani elektrotexnika, elektrikligi bilan shug'ullanasizlar? Qurilishmi, zavodmi, nima bu? Batafsilroq tushuntirsangiz. Bizda ya'ni elektrika deganda tok ishlab chiqaradigan joy, elektr tez quramiz. Teplov elektrostansiya qurilyapti bu yerda. Gazga moslangan. Bu yerda hozir ukrainlar ichidamiz. 1600 dan oshiq odam ishlaydi. Bitta obyektda. Bitta obyektda. Shuni ichida biz bitta nima bo'lagimiz bir. Bitta brigada. Ha, brigadasimiz. Hozir kunda 6 ta o'zbek bo'ldi. Endi kelajakda yana ko'paytirish niyatimiz bor. Yaxshi. Demak, elektrostansiyani qurilishida elektrik bo'lib ishlaymiz ekan. Bu yerda ish jarayoni shuki elektrolatoklar o'tkaziladi. Ya'ni nimada qilib gapirganda karita bu. Kabellar o'tkaziladi, kabellarda podkulchet qilinadi. Ishlab chiqarilish, o'sha tok ishlab chiqarilishga kabel asosiy ishimiz kabeldan. Kabel yotqizish bilan shug'ullanasizlar asosiyiz. Ish grafiki qanaqa? 12 soatdan ishlaymiz. Har kuni ish 12 soatdan, yakshanba kuni dam, shanba kuni 8 soat. Nechidan nechiga 12 soat? 7 dan 7 gacha ishlaymiz. Bir oyda 280 soatdan ko'proq chiqib qoladi, menimcha. 280 soatdan oshiq chiqadi. Endi bayramlar to'g'ri kelib qolmasa. Lekin bayramda ham bizda asosan ish aytishadi. Unda qanday? Sizni nimangizga bog'liq? Xohishingizga, jilaniya. Bayram kuni ish bor, xohlasangiz, xohlamasangiz majbur emas. Soatiga 25 zlot qilinadi desa? 25 zlotdan povishenyasi bor. Endi menga hozir 27 so'm beryapti bizga. Mashina berilgan, mashinada ishga borib kelganingiz hisobiga ham pul to'laydi. Haydovchilik uchun. Haydovchilik uchun. Ishxona, yotoqxonadan uzoqmi? Yo'q, uzoq emas. Bir 5 km chiqib qoladi. Transport firma tomonidan berilgan. Firma tomonidan berilgan. Yotoqxona nech pul? Yotoqxona besplatna. Bepul. Oylikdan ushlab qolmaydi. Yo'q, oylikdan ushlash yo'q. Chunki juda ko'p firmalar yotoqxona beradi, hostel beradi, lekin oyligidan hostelda xizmatini ushlab qoladi-da. Oyiga 550 zlot, qaysidir 600, qaysidir 450 zlot. Endi sharoit hammasida har xil. Shuning uchun so'raganim, agar yotoqxona bepul bo'lsa, transport bepul bo'ladigan bo'lsa, soatiga 25 zlotdan 250 dan ko'p soat ishlash bu yaxshi summa kelib chiqadi bir oyda. Yeb ichish rasxatlariga qanaqa sarflaysizlar? Obshiy qilasizlarmi yo hamma alohida o'zi uchun sarflaydimi? Endi hammani o'zining rasxati bor, hammani o'zining xohishi bor. Kimdirki charchab ishdan keladi, ovqat qilishni xohlamaydi. Kimdirki qilishni xohlaydi. Endi hammani jilaniyasi har xilligi uchun biz addeymiz hammamiz. Xohlagan odam nima qiladi? Lekin bir-birimizga berib nima qilib turish bu o'zbekchilik, ko'chmachilik bor bu narsa. Masalan, bit o'zingiz deylik, bir oyda qancha rasxat qilasiz? Shu 800 zlotga yaqin rasxatim bor. $200-da, 200 dollar. Baxtiyor, sizda qanaqa mana shu rasxatlar bir oyda mikrofonni berasiz? Menda ham rasxatlarim shu 800, 900 maksimum 1000 zlot. 1000 zlotga borib qoladi. 250 dollar atrofida to'g'ri kelyapti-da. Aka, sizda qanaqa shu rasxat? Biz ikki kishi sodiq bilan ikkalamiz birga rasxat qilamiz. 1000, 1200 shu atrofida tushadi ekan. Ikki kishiga. 1200 ikki kishiga. 600 dan tushyapti shunda. Sherik bo'lganlar yaxshi ekan. Yaxshi. Endi yana bir savol. Mana hamma har xil vaqtda kelgan Polshaga kelgungacha Polshaga yetib kelgungacha deylik, birinchi vizagacha qancha vaqtki va qancha rasxat qildingiz? Men may oyida harakatni boshlaganman. Beydan bir glasitelni qog'ozga may oyida harakatni boshladik. Keyin 5-chi yo 10-chi avgust kuni nimaga kirganman? Konsulsuvaga 18 kunda meni nimam chiqdi, navbatim chiqqan 18 kunda chiqib konsulsuvaga kirganman. 15
25 günü, 25 Ağustos'ta vizam kolumda bugün böyle. May'da başlangan bo'lsa, may, iyun, iyul, avgust oxiri. 4 oyda 4 oyda meni vizam qo'limda bo'lgan. Men bilan teng topshirgan oshnamning vizasi mendan 1 oydan keyin chiqdi. 5 oyda chiqdi. Yana bir sherigimizniki bir 9 oyda chiqdi. Hammaniki har xil ekan. Vizagacha qancha rasxod bo'ldi o'sha? Vizagacha. Vizagacha davlat to'lovlarini sug'urtani to'ladik 1 million 650 ming. Endi konsulstvani o'zini to'lovi bor 80 euro. Taklifnomaga qancha sarflagandingiz? Taklifnomaga bir tanish bor edi, shu orqali kelgan taklifnoma. Unga pul bermagan. Yo'q, taklifnoma o'zi orqali kelgan. Agar taklifnoma sizga bepul bo'lgan bo'lsa, $250 atrofida rasxod bilan viza olgansiz. 4 oy 5 oyda. Ha, 4 oy 5 oyda. Zo'r. Sizda qana bo'lgan edi? Men aqib 5 oyda navbatim kelgan konsulstvaga. Meniki ham xuddi shunday через internet firmani topganman. Firma bilan gaplashib, nima qilib, приглашениені yuborgan. Yuborgandan keyin shu 1 million 650 sug'urta pulini to'laganman. 80 euro konsulstvo nomasi to'lov qilib, bilet to'lab kelganman. Uchgan o'sha aviareyslar qanaqa bo'ldi narxlari? Nech pulga bilet oldilaringiz? Qaysi reys bilan kelgandilaringiz? Men kelganimda adashmasam 6 million 300 mingga bilet olganman. Samarqand, Dubay, Varshavaga. Sizda qancha qana bo'ldi? Men 6.5 million so'mga olganman. Toshkent, Istanbul, Varshava. Sizda Hamidulloh vizagacha qancha rasxod bo'lgan, qancha vaqt ketgan edi? Men obshiy qilib bitta qilib gapirib qo'ysam bo'laveradi. Bo'laveradi. $1200 kelib tushishimgacha biletingiz bilan. Biletu $200 yonimda pul bilan. $1000 deyiling, ha? Shu. Endi unga ancha bo'lib qoldi. 1 yildan oshdi. Yana so'ramoqchi bo'lganim, qaysi reys bilan uchgan edingiz? Turkiya havo yo'llari adashmasam. Toshkent, Istanbul, Varshava. Toshkent. Istanbul. Qancha vaqt ketgan vizagacha? Vizagacha 8 oy ketgan. 8 oy ketgan, 2 oyda приглашениені ham qo'limga kelib tegan. Undan keyin ochiqlikka qo'yganmiz, jerebrovkaga. Jerebrovkaga qo'yilgan vaqtda men bittasidan o'tib ketib qolganman. Ha, navbat chiqqan bo'lib qolganman. Navbat chiqqan bora olmay qolganman. Keyingi safar yana bir marta qo'yganmiz, unisida borganman. Yaxshi. Qancha vaqt, qancha xarajat? Menga uncha ko'p xarajat ketmagan. Приглашение olganman $200 tanishim orqali. Zirovkaga tanishim borligi uchun 5 bilatni qo'ydirganman bepul. O'zlari qo'yib berishgan. O'chirdim, adashmasam 5 oyda chiqdi. 5 oyda chiqdi. Kelgan suhbatga kirdim, suhbatda yaxshi qatnashdim. Bittada viza berishdi. Hozir mana ishlayapsiz. Hozir shu yangi ishingizda qanchadan beri ishlayapsiz? Yangi ishimda 1 oydan ozroq o'tdi. Ha, 1 oy o'tgan, bir marta oylik oldingiz hozir? Oldim. Qancha uyga o'sha rasxodlardan tashqari dollarda aytsak, nech puldan biz jo'natsa bo'ladi dangacha? Dollarda 1.5 ming 1400 dollar o'zimdan o'tirib chiqarsam bo'ladi. Endi kamukak kimdir ko'proq rasxod qiladi, kimdir tejamkorroq bo'ladi. Men o'zimcha tejamkorroqman demayman. Lekin o'shanda 1400 turyapti. Eplasa bo'lyapti. Hamidulloh, siz nima deysiz? 1 oyda qancha chiqarsak bo'ladi? Xo'p, 1 oyda hammani o'ziga bog'liq, to'g'ri gapiryapti ukamiz. 1.5 ming dollar topsa bo'ladi. Endi krupni qilib gapirganda, hozirgi kunda kurslar o'ynamasdan agar shu holatda ketadigan bo'lsa, endi bizga qolsa yana ham chiqsin. Yaxshiroq, barakaliroq. Barakaliroq bo'lsin. Endi 1.5 mingdan oshiq bemalol topasiz. Topasizmi yoki chiqara olasizmi? Chiqarib jo'nata olasiz. Chunki bu yerdagi rasxodlardan tashqari jo'natish. Rasxoddan tashqari toza uyga borishi. Shu. Sizlarda ham shu deyarli shu holatda ishlaysizlar. Shu holat bizda. Oylik bitta joyda ishlayapsizlar, oylik bir xil. Ish soatlaringiz ham bir xil bo'lsa kerak. Bir xil. Hammamiz bir-birimiz teng ishga borib, teng kelamiz. Oylik ham xuddi shunaqa. Oylik ham shu. Avval Rossiyada ishlaganlar bormi ichimizda? Men ishlaganman. Rossiya bilan Polshadagi ish sharoitini
farqlarini aytinglar. Faqat ko'pchilikdan so'rasam, faqat yaxshi tomonini gapiryapti deb bo'lishadi endi. Yomon tomoni ham bo'lsa, masalan, biladigan gapirish kerak deb o'ylayman. Nima yaxshi tomoni bor, nima yomon tomoni bor? Hamidullo aytingchi. Batta endi asosan dokument. Dokumentalni hamma yo'q. Shu tomoni bor. Ishdan ishga o'tish uchun, masalan, bizda bitta ishga o'tish uchun 3 oy vaqtingiz ketadi aka. Mana ishni o'zgartirganman deb o'zim aytayapman. Lekin ishonchli dokumentingiz bo'lgandan keyin siz xohlagan joyingizga borib arz qila olasiz. Pulingizni ola olmaysiz yoki bir qandaydir nimas chiqib qolsa, muammo bo'lsa, siz bemalol borib jalba qila olasiz. Shunaqa holat bo'ldimi kelganingizdan beri biror marta pulingizga izi yo bermagan yoki chala bergan holat bo'ldimi? Yo'q, unaqa holatga men uchraganim yo'q. Keyin meditsina tomoniga bir ishingiz tushdimi? Biror bir sog'liqdan muammo bo'lib? Albatta ishim tushdi. Shu ko'zimga mana narsa kirib ketib qoldi. Biz balgarka ham ishlatib turamiz yo'q-yo'qda. Ko'zimga narsa kirib ketganda shu nimaga bordim? Shpitalga, bolnitsaga. Bolnitsaga bordim. Ko'zimdagi narsani chiqarib olish uchun nimasi birinchi ochirda dokument so'rashdi. Ya'ni o'zbekcha qilib gapirganda INN nomer. PESL so'rashdi. PESLni so'radi, PESLni berdim. Berganimdan keyin men danniylarim chiqdi, ya'ni soliq to'layapmanmi, yo'qmi? Soliq to'layapman, strahovkam hamma yo'g'im chiqqandan keyin bo'ldi, ichkariga kirdik. Kirganimdan keyin uje ko'zimni davolashdi, boshlashdi. Endi muomalalari juda muloyim, yaxshi. Bitta narsa bo'ldiki, qayerdansan deb savol beryapti. O'zbekistondan deb javob berdim. Javob bersam biz eski prezidentimizni tanishar ekan bular. Islom Karimov. Islom Karimovni. Tanishar ekan, endi polyakchalab gapiryapti, nimalardir deyapti, men to'liq nima qilganim yo'q, tushunganim yo'q. Lekin juda ko'p gapirdi. Yaxshi gapirdimi aftidan yo'q? Aftidan yaxshi gapirdi. O'sha davolanish uchun pul berdimi? Qancha berdi? 1 so'm pul to'laganim yo'q, hech nima qilganim yo'q. Dorini ham shu darajadagi nima bilan beradi? Retsept bilan, retsept. Uni kirib aptekaga berasiz. Nimasini uradi, shtrix kodini, keyin o'sha dorini olib beradi. Undan oshig'ini ham, kamini ham bermaydi. Tushunarli. Sizlarda qanaqa o'sha ish almashtirishdagi o'sha avval Rossiya bilan farqini aytsiz. Avval shu Rossiya bilan farqi, men ukamiz aytib o'tgandek, beyda hamma yo'q. Dokumentalni ishlar, ish sharoitlari ham sharoitlari yengil bo'ydi. Masalan, biz baribir Osiyo xalqlari, biz uchun bu ishlar haligi bu yevropaliklarning ishi biz uchun ish emas. To'g'ri, qo'pol qilib aytganda ish emas. Men O'zbekistonda ham shu soha bilan shug'ullanganman. Biz uchun ish emas. Og'irlik qilmaydi. Keyin o'ta tez ishlayversangiz dam ol deyishadi. Bizda unaqa gap yo'q. U o'zingizdan qolar gap yo'q. Keyin Rossiyadan shu yaxshi tomonlari ko'p. Shu bitta nu tomoni bor, beyda tili bizga sal uzoqroq. Shu tomoni xolosi, shu sekin-sekin o'rganib ketyapmiz, lekin shunga ham haligi asnavaniya rus tili bo'lyapti. Bular slavyan xalqlari tili bir-biriga bog'liq. Shu til tomonini hisobga olmasa, endi o'rganib ketyapmiz, xudoga shukr, hammasi bo'lyapti. Hamma sharoitlari yaxshi. Shu tibbiy tomondan hech bir ko'zim o'zim uchramadim. Pulim bermagan yo bir firibgar boshqa narsa yo'q beydi yo bir eshitmadim bir tanishimni beydan. Ham yo'q, agar hujjat dokumentalni ish qilinsa, birovni otisi boshqasi yo'q, oyliklarimiz vaqtida tushadi, olamiz. Shu. Endi qarang, mana hozir o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'p kuzatamiz. Polshaga dokument qilish, viza olish jarayoni qiyinlashib ketdi bu nimani hisobiga? Odam ko'p. Jerebovkadan so'ng 1 yillab navbat kutayotganlar bor-da, ochig'i. Keyin 1 yil navbat kutib, viza ola olmayotganlar bor, atkaz olayotganlar ko'p, misol uchun. Shuncha kutib, shuncha rasxod qilib kelishga arziydimi o'zi? Endi hammani dunyo qarashi har xil. Masalan, men o'zimdan kelib chiqib aytsam, menga arziydi. Keldik, mana shu yerga rizqimizni sochganiga avvalo Alloh, keldik, ishlayapmiz. Halol mehnat. Qiyin bir noliydigan joyi yo'q. Hamma yerda ham mehnat qilsangiz, obro' topasiz, farzandlaringizni, oilangizni boqasiz. Hech qayda bir qosh ko'zingizga qarab pul bermaydi. Yo bir men yaxshi gap bilaman deganga pul bermaydi. Mehnat qilish kerak.
arzıydı gelişken. Mesela Beyde Şarait firmamız işte ID-kartı alışkı yordam beri yaptı. Onu olsak, işte Avrupa İttifakı boyunca ben sizinle Polşa Schengen devletleri ekirada yerlerde var bir işleşken imkaniyetler var. Şimdi eğer insan ben işleyemem, ben pul toplamam, maddi tamamdan, özümde hayatımı yaşlayamam degen maksattaki insan olsa bahane yok beyde işlemezlikke. Bahane yok. Ama insanlar, şuna insanları görüyorum ben, onlar da kopal kılıp etken de tırlaki anıga var koysa desem, onlar da var. İşte. Muamma var. Yok dedi, ben işlemeyim ben beyde dedi. Hazır ki iş şaraitlerinin de kuruluş diye yapsalar, yani kuru yapsalar, obyekti soğukmaz mı, açıklıkdamaz mı? Şimdi her gün her kıl şaroit bulan, hava ki karak bir gün soğuk diye işlemiz, içkerde ısık diye işlemedi. Bu adam zot, konu ki bir makulup getirdi, uzunuzdu, iklimde iklim büyürdü. Üstü yapıq hali ki? Üstü yapıq, içkarı zavod. Anlası, malik jo, taşkar demiş buladı, içkar demiş buladı. Her gün her kıl iş çıkıp oladı. Mana deyarli hamma videomni kimlandir suhbat qilsam, ostida kommentariyada yozishadi, shu odamlar bilan bog'lansak bo'ladimi, o'zlarini nomerlari bormi deb aytishadi. Endi sizlarda bir jamoa sifatida Hamidullo yig'qanini bir hisobga oladigan bo'lsak, Hamidullo nomeringizni videoda qoldirsak, agar Polshada ish oxtarayotgan yoki endi kelmoqchi bo'layotganlarga shu masalada, ish masalasida yordam bera olasizmi? Xo'p, aka, bu narsaga keladigan bo'lsak, birinchi ochiqda bu insonning o'ziga bog'liq. Menga ham hech kim yo'l ko'rsatib bu yerga olib kelmagan. O'zim tavakkal qilib kelganman. Ya'ni tavakkal qilib deganda, bu Olex Polan PL bor. Buni yaxshi bilasizlar. Shu orqali men mana shu yerda topib kelganman. Bu ishda. Bu ishda. Siz Polshada bo'lganingiz. Polshada bo'lganimda. Endi vizani olishsin, qaysi firmaga bo'lsa ham, ishlashsin, ko'rishsin. Ish og'ir ekan deb qaytib ketayotganlarni ham ko'rdim men, viza olib. Bu vizani olguncha qancha mashaqqat qilgan. Qaysi nima bilan kelgan, qaysidir umid bilan kelgan shu yerga. Orqaga tashlab ketmaslik kerak-da aka. Boshqa variant izlash kerak. Boshqa variant izlash kerak. Bu insonning o'ziga bog'liq xolos. Ya mabodo elektriklar bo'lsa, mutaxassis, haqiqatda rostdan qo'lida ish keladigan elektrik bo'lsa, ish obyektda ish bormi demoqchimanda? Ish topsa bo'ladi. 1600 dan oshiq nima bor? Bizning firma bo'lmasa, boshqa firmadan bir qiziqib topsak bo'ladi aka. Mabodo yordam bera olasiz. Yordam beramiz. Menga shu joyi kerak edi-da. O'sha siz chunki baribir so'y aytibman, baribir so'rashadi. Shu bolani o'zi bilan gaplashsak bo'ladimi, bog'lansak bo'ladimi? Shunga mana kamerani oldi, o'zidan roziligingizni oldim. Nomeringizni qoldirib qo'ysam, aloqaga chiqishsa, vaziyatni, sharoitni tushuntirasiz, dokumentini tushuntirasiz, ma'qul kelsa kelib ishlashadi. Ma'qul kelmasa yo'q. Ma'qul kelmasa. Endi harakat qilayotganlarga nima tavsiya berasizlar? Polshaga endi kelmoqchi bo'layotgan, dokumentni boshlagan vaqti bor, kutyapti. Nimani o'rganib turish kerak? Yo hunarmi, yo til bilan hunar aslan kerak. Til bilan hunarni o'rganish kerak. Tilki tushunarli, polyak tilini yoki rus tilini yaxshi bilish kerak yoki ingliz tilini. Uchta til, rus tili, polyak tili, ingliz tilini bilsa bemalol ishlaydi. Hunar masalasida qaysi hunarlarni o'rgansak ish topish osonroq? O'zingiz aytgandek, sartaroshlik, mana elektrika, qurilish sohasida mana shu hunarlarni bilsa ve malol kesip iş topuşu. Sıvarşıklarına hem yakışı? Sıvarşıklarına hem yakışı iş. Siz ne tavsiye verirsiniz ki? Şimdi evvela kuruluş sahasına geldiğim olsa birinci orunda çertiyoruz deyilirdi. Çertiyoruz yakışı örgense yakışı özüge. Çünkü bu yerlerde köp narsa kogaz bilen bitirdi. Sel biyokratiye güçlü rak beydi. Beydi sel güçlü rak. Aşın için. Örgense ki kaç saha bilen gelişten katli nazar aç sahanı sal yürekten örgeniş gerek. Abdi mesela abdi sartaraşlıktan tartıp aşı devlet işe gelen adam bozayam uzun sahasını sal örgense sal yürekten kısık işi boza iplep geçse buladı. Tildi bilse değil mi? Tildi bilse tildi bilsin hareket kısın iplese buladı. Sami gülahını yürekte buluş gerek ve işle gani gitti yapman diye. Bir maksat buluş gerek. Hamidullah size hem tavsiyeler var mı Allah'a da? Asosan tilda bilish kerak, to'g'ri. Tilda biz ham ja yaxshi bilmaymiz, lekin asosan
ishlaydigan sheriklarimiz Ukrayin, bu yerda hindlar ham bor. Lekin biz nima qilmaymiz? Hamma millatdan bor, Vietnamlar ham bor. Xullas juda ko'p millat bor. Hammasi bilan gaplashmaymiz, lekin salom alay qilamiz. Mana bu o'zbekimizni bilasiz-ku. Salom alay qilib o'tib ketamiz. Masjidda shunaqa shunaqa nimalarni ham ko'rdimki, ishda bilmaydi, hech nima qila olmaydi, qo'lidan kelmaydi-yu, lekin oyligini olayotganlar bor. Lekin ularda o'zish, unish unaqa narsa bo'lmaydi. Shu keladi o'sha yerda, o'sha nimasini qilib qaytib ketaveradi. Kuni o'taveradi. O'taveradi. O'zi harakat qilish kerak-da. Shu halidan beri o'sish haqida gapirilyapti. Bu unvon tomonidan, zvaniya tomonidan o'sishmi, u bir brigadir bo'lib, lider bo'lib o'sish bo'ladimi yo oyligiga o'sha qo'shilib ketadimi? Unisi ham, bunisi ham aka. Endi zvaniya asosida oyligiga moshadi. Asosida oyligiga moshadi. Aman mana mana shu yerda birga ishlagan sherigim, lekin boshqa millat vakili. Shu bola bilan birga ishlab yurdik. Mandan ko'ra tilni yaxshi biladi, mandan ko'ra ishni yaxshi biladi. Haligi bola hozir priyamoy eng katta firmaga ishga kirib ketdi. Ama hozir misol 26 so'mdan 27 so'mdan ishlayotgan bo'lsam, u bola 56 so'mdan ishlayapti. Yaxshi mutaxassis bo'lgani. Yaxshi mutaxassis bo'lgani uchun. Tushunarli. Akalar, vaqt ajratganlar uchun rahmat. Dam olish kunlaringiz sizlarga bezovta qildik. Rozi bo'lasizlar ketgan vaqtlaringa. Shu videodan olingan ma'lumotlar kimgadir foydali bo'lsa, demak biz o'zimizni niyatimizga yetgan bo'lamiz. Katta rahmat sizlarga, sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat.